Tao brendi ostida tashkil etilgan ushbu Tao Beauty go'zallik markazi bugungi kunda Rossiyada faoliyat yuritayotgan premium sifatdagi zamonaviy markazlardan biridir. Ushbu muassasada ayollar va qizlarning hordiq chiqarishi hamda go'zalligiga yanada go'zallik qo'shish uchun barcha qulayliklar mavjud. Markazdagi professional vizajist, stilist, kosmetolog va manikyurchilar o'z mijozlariga yuqori darajada xizmat ko'rsatishadi. Ushbu go'zallik markazi bugungi kunda judayam zamonaviy hamda texnologiyalar asosida o'z mijozlarini mamnun qilib kelishmoqda. Tao brendi ostida tashkil etilgan ushbu Tao Beauty go'zallik markazi bugungi kunda Rossiyada faoliyat yuritayotgan premium sifatdagi zamonaviy markazlardan biridir. Ushbu muassasada ayollar va qizlarning hordiq chiqarishi hamda go'zalligiga yanada go'zallik qo'shish uchun barcha qulayliklar mavjud. Markazdagi professional vizajist, stilist, kosmetolog va manikyurchilar o'z mijozlariga yuqori darajada xizmat ko'rsatishadi. Ushbu go'zallik markazi bugungi kunda judayam zamonaviy.